Salom dostlar, kanalımızda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun sizlarga tezkor xabarlarni yetkazishda davom etamiz. Qashqadaryolik maslahatchi 65 yoshida o'qishga kirdi. Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumani mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining nuroniylar masalalari bo'yicha maslahatchisi Arabboy Xosiyatov 65 ball bilan 65 yoshida talaba bo'ldi. Bu haqida tuman hokimligi xabar berdi. Eng so'nggi, eng tezkor xabarlar bizning kanalda. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Aziz vatandoshlar, sizlarga Rossiya va Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonning 12 viloyatiga avtobus va yengil mashina qatnovlari yo'lga qo'yildi. Ma'lumotlar uchun ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.